Tadbirkorlarni tekshirish uchun 3 yil muddatga moratoriy e'lon qilindi. Ya'ni endi 3 yil davomida tadbirkorni tekshirish mumkin emas. Kecha 18 avgust kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev Xorazmda, Xivada mamlakatimiz tadbirkorlari bilan navbatdagi 6-chi ochiq muloqotni o'tkazdi. Uning davomida Prezident tadbirkorlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir qancha taklif, tashabbuslarni ilgari surdi. Xushxabarlar bisyor, ulardan ayrimlarini aytib o'tmoqchiman. Jumladan, endilikda kichik biznesda inson sog'lig'i va boshqa tadbirkorlar manfaatiga zarar yetkazish bilan bog'liq bo'lmagan har qanday tekshirish uchun 3 yil muddatga moratoriy e'lon qilinadi. O'rta va yirik tadbirkor o'z korxonasini ixtiyoriy profilaktik auditdan o'tkazsa, uning xulosasini soliq organi tan oladi. Kamchilikni bartaraf qilgan tadbirkor jarimaga tortilmaydi. 1 yilda takroriy tekshiruv esa faqatgina biznes ombudsman ruxsati bilan o'tkaziladi. Yana bir yaxshi yangilik, barcha turdagi jarimalar miqdori o'rtacha 2 barobarga kamaytiriladi. Ya'ni tadbirkorlik subyektlari uchun nazarda tutiladigan jarimalar miqdori 2 barobarga kamaytirilmoqda. Xo'p, yana bir muhim yangilik, litsenziya bo'yicha tez orada 30 dan ziyod faoliyat turi bo'yicha litsenziya va ruxsatnoma bekor qilinadi. Yana 35 tasini berish muddati 2-3 karra qisqaradi. 10 ta ruxsat xabardor qilish tartibiga o'tkaziladi. Yana bir muhim xabar, bu elektr energiyasi va gaz uchun to'lov bilan bog'liq. Ko'p tadbirkorlar elektr energiyasi va gaz uchun 100% oldindan to'lov qilish aylanma mablag'ni qisqartirayotganini bildirgan. Endilikda ASKOE va ASKUK tizimiga ulangan to'lov intizomini buzmagan korxonalar uchun avans, ya'ni gaz va elektr energiyasiga oldindan to'lov 15% etib belgilanmoqda. Ana shunaqa yangiliklar, yanada ko'proq yangiliklar bilan Telegramdagi rasmiy sahifam orqali tanishishingiz mumkin. Ushbu videoni esa biznesmen, tadbirkor yaqinlaringizga yuboring va ularni xursand qiling.